Iqtisodiyotning o'sishini albatta ijtimoiy sohada ham his qilish mumkin. Tahlilchilar 2022-yilda O'zbekiston iqtisodiyoti salkam 5.8%ga o'sishini prognoz qilmoqda. Xo'sh, bu o'sishni ijtimoiy hayotda sezamizmi? Albatta sezamiz. Gap shundaki, nihoyalanayotgan haftada ijtimoiy paketni sezilarli darajada kengaytirgan muhim hujjatlar qabul qilindi. Dastlab davlatimiz rahbari fuqarolarning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirishlar kiritish haqidagi qonunga imzo chekdi. Unga ko'ra 2023-yildan 353 mingdan ortiq fuqaroning pensiyasi oshadigan bo'ldi. Buning uchun 1.5 trillion so'mdan ortiq mablag'lar ajratiladi. Yana bir o'ziga xos yangilik, xususiy tashkilot xodimlariga ham dekret puli davlat tomonidan to'lab berilishidir. 22-sentyabrda esa yana bir muhim hujjat qabul qilindi. Ipoteka kreditidan foydalanishda aholiga qo'shimcha qulayliklar yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori. Ushbu hujjatda daromadi yuqori bo'lmagan fuqarolarni uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha yangi imkoniyatlar belgilandi. Endi o'z xonadoniga ega bo'lish yanada oson va qulay. Navbatdagi sharhimiz yanada xalqchillashayotgan, tobora kengayayotgan subsidiya mexanizmi haqida. Subsidiya ajratish mexanizmi uy-joy olish orzusida bo'lgan minglab oilalarning niyatlarini real voqelikka aylantirdi. Buni biz guvohi bo'ldik va subsidiyani qo'lga kiritganlar shu vaqtgacha ikkita moliyaviy qo'llab-quvvatlashga ega bo'lardi. Birinchisi boshlang'ich badalning 10%, ya'ni 32 million so'mgacha bo'lgan to'lovni to'lab berilishi davlat tomonidan va ikkinchisi dastlabki 5 yil davomida ipoteka kreditiga to'lanish kerak bo'lgan foiz to'lovlarining 10%dan yuqori bo'lgan qismini. Bu bir oyda o'rtacha 1 yoki 2 million so'mni tashkil etadi va e'tiborlisi ijtimoiy paket kengaymoqda. Endi aynan subsidiya asosida uy-joyga ega bo'lgan oila, fuqaro 5 barobar ko'proq soliq imtiyoziga ega bo'ladi. Dastlabki yangilikka ko'ra, subsidiya berilgan fuqarolarning uy-joy sotib olish, qurish yoki rekonstruksiya qilish uchun olingan ipoteka kreditlari hamda ularning foizlarini to'lashga yo'naltiriladigan mablag'lar daromad solig'iga tortilmaydi. Bu mexanizm 2023-yilning 1-yanvardan joriy etiladi. Xo'sh, bir oila yiliga qancha mablag'ni iqtisod qiladi? Daromad solig'idan ozod etish mexanizmi joriy etilishi fuqaroga 1 yil davomida qo'shimcha 9 million mablag' iqtisod qilinishi va bu mablag'lardan fuqaro tomonidan yo ipoteka kreditini qoplashiga yoki boshqa ehtiyojlarini qondirishga yo'naltirish imkoniyati davlat tomonidan yaratib berildi. Bu yangilikni aniq tahlillarda ko'rib chiqsak, hozirgi tartibga ko'ra 300 million so'mgacha bo'lgan qiymatdagi uy-joy uchun subsidiya taqdim etiladi. 2023-yilning 1-yanvardan esa bu miqdor 190 million so'mgacha oshadi va 490 million so'mlik xonadon uchun ham subsidiya berila boshlanadi. Hozirda ipoteka krediti bo'yicha o'rtacha yillik to'lov 45 million so'mga teng va uning 15 million so'miga soliq imtiyozi qo'llaniladi. 1-yanvardan esa 73.5 million so'mlik daromadga soliq solinmaydi. Ya'ni shuncha miqdordagi mablag' soliq imtiyoziga ega bo'ladi va hozirda bir oila bir yilda qariyb 2 million so'mga teng soliq imtiyozi olayotgan bo'lsa, yangi tartib bilan bu miqdor 9 milliongacha ko'tariladi. Boshqacha aytadigan bo'lsak, har bir oila 5 barobar ko'proq soliq imtiyoziga ega bo'ladi. Uy qidirganimizda biza yutib olgan pulda uy topilmadi. Yetmadi mablag'i. Chunki bizaga o'sha tayyor uylar izlaganimizdan bu summaga uy topilmadi. Oldin o'sha ta'mirsiz uyni ko'rgan edik ishxonamiz yonidagi. U subsidiyaga berilmas edi. Subsidiya bo'yicha yangi prezident qarorini o'qib, juda ham xursand bo'lib ketdik. Eng xursand bo'lganimiz bu daromad solig'idan ozod etilganligi hisoblanadi. Har oy oyligimizning 12% bu daromad solig'iga ketishini hisoblab ko'rdik turmush o'rtog'im bilan. Yana bir quvonarli holati, u tayyor qurilgan, remont qilingan uy emas, balki remontsiz uylarni ham subsidiyaga sotib olishimiz mumkin ekan. Ta'mirsiz uyni olib, o'zimiz xohlagandek bolalar xonasini, mehmonxonalarni, oshxonalarni yasatish
remont qilish imkoniyati qo'lga kiritilibdi. Bundan juda ham xursandmiz. İkinci muhim yangilik 1 noyabrdan subsidiya xabarnomasiga ega fuqarolar birlamchi ta'miri bo'lmagan xonadonlarni ham xarid qilishlari mumkin. Xonaga bo'lingan, ya'ni xonalar hammasi bo'lingan, devorlar pardoz ishlariga tayyor kvartiralarga ham ipoteka krediti ajratilishi va subsidiya to'lab berilishiga ruxsat berildi. Oybek Boboyev qurilish klasteri rahbari va uning fikricha, ushbu yangilikdan aholi ham, quruvchi ham yengillikka ega bo'ladi. Oldin subsidiya oluvchilar kelardi, xohish bildirardi olishga, lekin tayyor bo'lmagan holda, kadastrga chiqmagan holda biz uni demak sota olmardik. Qurib qo'ygan uylarimiz bor, lekin hammasi ham sotilgan yo'q. Biz demak qurib ketaverdik, lekin sotish jarayoni qurilishga nisbatan orqada qolib ketaverdi. Aylanma mablag'larimiz muzlab qoldi. Bu qarordan keyin bizga ham mana quruvchilarga ham yaxshi bo'ladi va oluvchilarga ham yaxshi imkoniyatlar paydo bo'ladi. Mana endi ichki demak devorlar bilan ajratib pardozlash ishlari tugallanmagan holda ham subsidiyachilarimizga sotish imkoniyati bor. Biz bu mablag'larni yangi qurilishlarga qaytarib ishlatishimiz mumkin. Oluvchilar ham o'z xohlagan dizaynini, ta'mirlash ishlarini qilib arzonroq holda tugatib olishi mumkin bo'ladi. 2022-yilda may oyida subsidiya bo'yicha hujjat topshirdim. 290 million pul ajratiladigan bo'ldi. Prezidentimiz yangi qarorlarini qo'shimcha bo'ldi. Remont qilinmagan, jihozlanmagan uy olish imkoniyatlari ham tug'ildi. Bizaga bu yana ham o'zimiz xohlagandek remont qilib olishimiz uchun imkoniyatlar yaratildi. Hamkasblarim, o'zimning yaqinlarim ham xursand bo'lishdi bu xabarni aytganimda. Bizga o'xshagan ijarada yurganlar xudo xolasa uyli bo'ladi shu subsidiya orqali. Yana 1 yillik surilgan qarordan keyin bu yana ham biz uchun katta yutuq. Endi uysiz bo'lganingizda bemalol mehmon kuta olmaysiz. Qilibsiz o'tirgandek o'tirasiz, xohlagan payt kelib turib bor desa yana ijara qidirishga to'g'ri keladi. Buna holat 3 marta bo'ldi. Endi biz xudo xolasa olsak, o'sha to'lamayotgan 2 million ijara pulini o'zimiz uyga qilsak, o'sha o'zimizga qoladi. Biz yosh oilamiz. Uy joyga muhtoj edik. Biz ham yaqinda subsidiyaga topshirdik. Ijobiy hal bo'ldi subsidiyamiz. Bizlarga yana xabarnoma keldi. Yaqinda prezidentimizning qarorlari chiqdi. Bizga bu juda ham qonarli holat bo'lib, bu subsidiya uchun to'layotgan pulimizdan daromad solig'ini olib tashladilar. Bu juda ham qonarli holat, oilaviy budjetimizga yordam beradigan. Biz bundan juda ham xursandmiz. Tahlillarga ko'ra 2022 yilda subsidiya xabarnomasini qo'lga kiritgan 11458 ta oilaning ipoteka krediti bo'yicha boshlang'ich badal va foiz xarajatlarining bir qismini qoplashga 504.7 milliard so'm, ya'ni yarim trilliondan ko'proq mablag' yo'naltirildi. 2021 yilda subsidiya ajratish to'g'risidagi xabarnoma olganu, biroq hali yangi xonadonga ko'chib o'tmagan oilalar uchun yana bir imkoniyat. Uchinchi yangilikka ko'ra, ipoteka krediti bo'yicha subsidiya xabarnomasi berilgan sanadan 1 yil davomida amal qilish muddati belgilandi. 2021 yilda xabarnomalar olgan fuqarolarning xabarnomalarini ham 2022 yil 31 dekabrgacha muddatini uzaytirish bo'yicha qaror qabul qilindi. Hisob-kitoblarga qaraganda, bu yangilik qariyb 13 mingdan ziyod aholining mushkulini oson qiladi. Demak, yil so'ngigacha yana minglab oilalarning o'z uyiga ega bo'lishdek ezgu maqsadi ro'yobga chiqadi. Endi 4-chi yangilik haqida. Bugungi kunda ikkilamchi bozordagi uy-joyni ipoteka krediti asosida xarid qilish istagidagi fuqarolar ham talaygina. O'sha talabga yarasha taklifni shakllantirish maqsadida 300 milliard so'mgacha byudjet sudasi ajratilishi belgilandi. İpoteka bozorini resurslar bilan ta'minlash maqsadida Osiyo taraqqiyot banki ishtirokida O'zbekiston ipoteka qayta ta'minlash kompaniyasi tashkil etildi. Mazkur kompaniyani qo'llab-quvvatlash va ipoteka bozorida o'sib borayotgan talabni qondirish maqsadida davlat byudjetidan kompaniyaga 300 milliard suda berilishi nazarda tutilgan. Ipoteka kompaniyasi bilan bitim imzolagan tijorat banklari bilan ishlar amalga oshirib borilyapti. Tuzilgan bitimlar orasida mana shu 300 milliard so'mlik ipoteka kreditlari qayta moliyalashtiriladi. Eng muhimi, ushbu yangiliklar deyarli 18 ming oilaning ipoteka kreditlari va ularning foizlarini to'lashda yo'naltirilgan daromadlarini soliqdan ozod etadi. Shu tariqa ularning ixtiyorida bir yilda o'rtacha 100 milliard so'm mablag' qoladi. Bu bir yangilik taqdim etayotgan yengillik.
O'z uyiga ega bo'lishdik, baxtga yetadigan yo'llar tobora qisqarmoqda. Hujjatda aks etgan yangiliklar minglab oilalarni yillar davomidagi qiyinchiliklar va mashaqqatlardan xalos etadi va hamyurtlarimizning hayotini chin ma'noda o'zgartiradi.